Hozirda G'azo shimolidan 10 minglab insonlar janubga yo'l olishmoqda. Men oilam bilanman. Biz mashinada qariyb 15 kishimiz. Janubga ketyapmiz. Jurnalistlik faoliyatimni boshlaganimdan beri mojarolarni yoritib kelaman. G'azoda sodir bo'lgan barcha urushlarni yoritganman. Bu boshqacha bo'ldi. Juda g'ayritabiiy. Biz Hamas a'zolari Isroilga bostirib kirganini anglaganimizdan so'ng javob bo'lishini va javob misli ko'rilmagan darajada bo'lishini bilgandik. Men bu hikoyaning bir qismiman. Oilam qayerda? Ular nima qilishyapti? Bu urushni jurnalist o'laroq qanday yoritishim kerak? Al-hadis nafsu sahafiyan kim bidi ag'atti. Qatarning Al Jazeera axborot tarmog'i o'z muxbirining oilasi bo'lgadagi qochqinlar jamlog'iga uyushtirilgan zarbada halok bo'lganini ma'lum qildi. Ya'ni masmiyat al-xabar sar indi. Voyl bilan bo'lgan voqea menga ta'sir qildi. Jurnalistlar nishonga olinganini ko'rib, men nishondamanmi deb so'ray boshladim. Uning oilasi mening oilam joylashgan Nusayrid mahallasida bomba hujumiga tutilgan. Ya'ni bisudfa ailtu kanat fi nafs al-mantaqa alli ailti ana fiha fi mukhayyam an-Nusayrat. Aliga fi'ind wa shahr as-saf min qarsi. Men hozir Rafahning Tal Sulton hududidagi qabristondaman. Bunday manzarani hayotimda birinchi marta ko'rishim. Katta umumiy qabr qazilyapti. Urdu bir necha jasad qoldiqlarini topshirmoqchi edi. U yerda taxminan 80-100 tagacha jasad bor edi. Ular yuk motorida katta qutiga solingan va qutini ochganlarida Bad Boy Hit anqir edi. Uzr, bu juda yoqimsiz hid edi. Xullas biz darvozaga yetib keldik. Siz suratga olyapsizmi? Eh, agar vaziyat shunday bo'lmaganida men ketmasdim. G'azodan ketish og'ir. Tabaan ana xiyor. Mening birinchi va oxirgi tanlovim G'azo. Men qaytishim kerak. Hammasi qachon tugaydi? Hech kim bilmaydi.